Moskvada qayerga qaramang, qayerga burilmang, bu mamlakat motam va shok holatida ekanligini ko'rasiz. Rossiya bo'ylab bayroqlar konsert zalidagi qirg'in qurbonlari xotirasiga yarim tushirilgan. Juma kungi hujum joyi Krokus City Hall'da uzundan-uzun navbat hosil bo'ldi. Milliy motam kuni bu yerda o'ta og'riqli o'tdi. Hamdardlik cho'qqisiga chiqdi. Halok bo'lganlar xotirasiga tog'dek hurmat bajo keltirildi. Gullar va shamlardan tashqari odamlar bu yerga yumshoq o'yinchoqlar hamda shirinliklar keltirishgan. Chunki o'lganlar orasida bolalar bor edi. Shuningdek, dil izhorlari ham qoldirishmoqda. Ulardan biri hujumchilarga qaratilgan. Ifloslar, hech qachon kechirmaymiz. To'planganlar orasida qayg'u va g'azab hissi aralashgandi. Bu katta zarba bo'ldi. Chunki shu yaqin orada yashayman. Uni derazamdan ko'rib turdim. Bu dahshatli va yirik fojia. Dahshatli yo'qotish. Hech qachon kechirmayman va unutmayman, deydi Natalya. O'lim jazosini qaytarish kerak. Albatta terroristlarga, deydi Yevgeniy. Hujum mana shunday boshlangandi. Kiraverishdagi qurollilar va jon holatda yashirinishga urinish. Hujumchilar tomoshabinlar o'tirgan joyga kirishdi. Hujum so'ngida 130 dan ortiq odam halok bo'ldi. 4 gumonlanuvchi hibsga olindi. Yakshanba tunida ehtimoliy qurollangan shaxs mahkamada paydo bo'ldi. Rossiya ular Ukrainaga qarab qochayotganda ushlanganini va u yerda tanishlari borligini ta'kidlamoqda. Kiyev esa hujumga har qanday aloqasi borligini keskin rad qilmoqda. Islomiy davlat guruhi otishmalar ortida turganini aytib chiqdi. Mamlakat motam tutarkan prezident Putin tund ko'rinishda sassiz duo qiladi. Kreml u shahar tashqarisidagi qarorgohidagi cherkovda qurbonlar xotirasiga sham yoqqanini aytdi. Rossiya boshqa hujumlar bo'lmasligi uchun duo qilmoqda. Mabodo sodir bo'lsa, bu davlat rahbari ularning xavfsizligini ta'minlay olishiga odamlar qanchalik ishonishini sinovdan o'tkazadi.